La ilaha illalloh. Von. Osmonda farishtalarni ko'rishdi. Von, nima deydi? No, mashallah. Я не знаю, что это такое. Аллаху акбар. Пусть кто-нибудь объяснит, если не ангелы, что это такое? Много ангелов, братья, рядами. Такбир! Аллаху акбар. Мана фаристала, Аллаху акбар. Мана. Как волны в море они ходят туда-сюда. Рядами ходят они, как Аллах обещал в Коране. Так они и ходят рядами. Andijonda katta quvur yorilib ketdi. Aholi suv g'amlamoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijon viloyati Xonobod Andijon markaziy suv quvuri yorilib ketgani va undan katta miqdordagi suv otilib chiqayotgani aks etgan video tarqaldi. Andijon suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati voqea yuzasidan rasmiy munosabat bildirgan. Xabarga ko'ra, 9-yanvar kuni Andijon shahriga ichimlik suvi yetkazib beruvchi diametri 1400 mm bo'lgan Xonobod Andijon markaziy suv quvurining Andijon tumani Xartum mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Anjirzor ko'chasi hududida joylashgan suv taqsimlash jihozida nosozlik yuzaga kelgan. Qayd etilishi ushbu nosozlikni bartaraf etish maqsadida zaruriy choralar ko'rilmoqda. Shu sababli 11-12-yanvar kunlari aholiga suv yetkazib berish ta'minotida uzilish yuzaga kelishi mumkin. Nosozlikni bartaraf etish jarayonida Andijon shahriga Jalaquduq tumanida joylashgan paxtakor yer osti suv inshooti orqali toza ichimlik suvi yetkazib berish choralari ko'rilmoqda. Bundan tashqari 20 dona maxsus suv tashish transport vositalari xizmatga shay holatga keltirilgan. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Andijon aholisi vakillarining ko'p miqdorda ichimlik suvi g'amlayotgani aks etgan video lavhalar ham tarqalgan. Ramatov rahbarligida Jizzaxdagi bino qulashining sabablari o'rganildi. Avvalroq Jizzaxda yangi qurilgan ko'p qavatli bino qulab tushgani haqida xabar qilingan edi. Qurilayotgan 6 qavatli uyning qulab tushishi sabablarini o'rganish bo'yicha hukumat komissiyasi tuzildi. Ma'lum qilinishicha, Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishi bilan komissiya O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining birinchi o'rinbosari Ochilboy Ramatov rahbarlik qilishi belgilab qo'yilgan. Komissiya tarkibiga prokuratura, favqulodda vaziyatlar vazirligi, qurilish vazirligi, sanoat xavfsizligi davlat qo'mitasi va boshqa vazirliklar, idoralar, ekspertlar hamda loyiha tashkilotlari kiritilgan. Ushbu hukumat komissiyasi zimmasiga 6 qavatli uyning qulab tushish sabablari bunga omil bo'lgan holatlar, loyiha hamda pudratchi tashkilot tomonidan uyning barpo etilishi davrida shaharsozlik norma va qoidalariga rioya etilganligi. Shuningdek, bunday holatlarning oldini olish bo'yicha amaldagi normativ-me’yoriy huquqiy hujjatlarni o'rganib chiqib, taklif kiritish vazifasi yuklatilgan. Xavf yaqin. Britaniyalik koronavirus Rossiyaga kirib bordi. Buyuk Britaniyadan butun dunyoga tarqalayotgan koronavirus yangi shtammining birinchi holati Rossiyada ham aniqlandi. Bemor Buyuk Britaniyadan qaytib kelgan bo'lgan. Bu haqda 10-yanvar kuni ma'lum qilindi. Bir nafar odamda koronavirusning yangi turi aniqlandi, deydi Buyuk Britaniyadan qaytib kelgan rossiyaliklar o'rtasida o'tkazilgan so'rov natijalarini izohlar ekan mutaxassis. Unga ko'ra, hozirda ushbu bemor o'zini yaxshi his qilmoqda. Eslatib o'tamiz, avvalroq britaniyalik koronavirus 40 dan ortiq davlatda aniqlangani haqida xabar qilingan edi. Lukashenko prezidentlikdan ketishini tan oldi. Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko o'zining davlat rahbari sifatidagi faoliyati haqida fikr bildirib, ertami kechmi ushbu lavozimni tark etishi kerakligini to'g'ri qabul qilishini ta'kidlagan. Men ehtimol dam olarman. Agar kerak bo'lsa, men ushbu yurt yerining bir qismini bolalar uchun saqlab qolishga yordam beraman. Yangi avlod keladi. Yaqin kelajakda ular mamlakat kelajagi uchun mas'uliyatni o'z zimmalariga olishi kerak, degan Lukashenko. Avvalroq Lukashenko uning prezidentligi masalasi faqatgina saylovlarda hal qilinishi mumkinligini aytgan edi. Ma'lumot o'rnida Belarusda ketma-ket 5-oy norozilik namoyishlari davom etmoqda. Ular Respublika Markaziy saylov komissiyasi Aleksandr Lukashenkoni 2020-yil 9-avgust kuni bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida g'olib deb e'lon qilganidan keyin boshlangan. Sadir Japarov: "Men Qirg'izistonni lider davlatga aylantiraman", demoqda.
Qirg'izlar yerdan chiqqan qo'ziqorin emas. Qirg'izlar janjal to'polon uchun dunyoga kelishmagan. Qirg'izlar boshqalarning quli malayi emas. Men Qirg'izistonni 2-3 yilda tanib bo'lmaydigan darajaga keltiraman. O'rta Osiyoda Qirg'iziston lider davlatga aylanadi, dedi kuni kecha bo'lib o'tgan saylovlarda 80% ovoz olgan Sadir Japarov. Uning g'olib bo'lishi oldidan bashorat qilingan edi. Illo hamma uning foydasiga ketayotgandi. Ammo uning o'zi bunday natijani kutmagan ekan. Uzog'i bilan 65% ovoz olsam kerak deb o'ylagan ekan, biroq kutilmaganda qirg'izlarning 80% unga ishonch bildirgan. Rossiya, Ozarbayjon va Armaniston yetakchilari Moskvada uchrashadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyanni Moskvaga uchrashuvga taklif qildi. Uch tomonlama uchrashuv 11 yanvarda bo'lib o'tadi. Tomonlar Tog'li Qorabog' bo'yicha yarashuv kelishuvining amalga oshirilishi qanday borayotganini muhokama qiladi. Kreml matbuot xizmatining xabar berishicha, Tog'li Qorabog'da harbiy harakatlar natijasida jabrlangan hududlar aholisiga yordam ko'rsatish, savdo iqtisodiy va transport aloqalarini tiklash va rivojlantirish masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. Bundan tashqari Putinning Aliyev va Pashinyan bilan alohida uchrashuvlar o'tkazishi rejalashtirilgan. Pashinyanning matbuot kotibining Facebook'da ta'kidlashicha, Armaniston uchun uchrashuvda harbiy asirlar va bedarak yo'qolganlar masalasini ko'tarish muhim hisoblanadi. Armaniston uchun asirlarni qaytarish, ozarbayjonliklar pozitsiyasi ortida qolgan askarlarimiz bilan bog'liq qidiruv-qutqaruv amaliyoti, halok bo'lganlar jasadlarini izlash, bedarak yo'qolgan taqdiri masalalari hal qiluvi ahamiyatga ega. Armaniston Moskvadagi uchrashuvda bu masalalarning muhokama qilinishini muhim ahamiyatga ega deb hisoblaydi. Tog'li Qorabog'da 2020 yil sentyabr oxirida Ozarbayjon va Armaniston o'rtasida harbiy ixtilof avj olgandi. Noyabrda tomonlar Rossiya ko'magida yarashuv kelishuvini imzolagan. Jek Ma qani? Alibaba asoschisi yo'qolib qoldi. Xitoyning eng badavlat insonlaridan biri Alibaba asoschisi milliarder Jek Ma'ning g'oyib bo'lgani haqida Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida tarqalgan mishmishlar xorijiy ommaviy axborot vositalarigacha yetib bordi. Xabarlarda aniqlik kiritilishicha, Jek Ma Xitoy moliyaviy regulyatorlari faoliyatini tanqid qilgan va Xitoy Xalq Respublikasining texnologik kompaniyalarga qarshi olib borayotgan siyosatiga qarshi chiqqan paytdan aniqrog'i oktyabr oyi oxirida e'tiboran omma oldida ko'rinish bermagan. Ushbu hafta ko'plab ommaviy axborot vositalari va boshqa nashrlarda milliarderning g'oyib bo'lishi, Jek Ma qani, Jek Ma yo'qoldimi degan sarlavhalar aks etgan xabarlarni ko'rish mumkin. Telekanallar ma'lumotiga ko'ra, milliarder omma qarshisida ko'rinish bermaganiga 2 oydan oshgan. Uni oxirgi marta 31-oktyabrda ko'rishgan. O'shanda Jek Ma to'g'ridan-to'g'ri efirda namoyish etilgan Alibaba tadbirida ishtirok etgan. Ayrim xabarlarga ko'ra, deya ta'kidlanadi telekanallar xabarida, o'zining Afrika's shousi shov-shuvli final bosqichini ham o'tkazib yuborgan. Garchi shouda u bosh hakam rolini ijro etishi kutilgan bo'lsa-da, sal avval Jek Ma final bosqichini sabrsizlik bilan kutayotgani haqida aytib o'tgan. To ijtimoiy tarmoqlarida Jek Ma hozirda bo'lishi mumkin bo'lgan joy xususida turli mishmishlar tarqalyapti. Internet foydalanuvchilari uning g'oyib bo'lishini 24-oktyabr kuni bo'lib o'tgan sammitda so'zlagan janjalli nutq bilan bog'lashmoqda. Dekabr oyida bozorni nazorat qilish va tartibga solish bo'yicha Xitoy Xalq Respublikasi Bosh davlat boshqarmasi Alibaba kompaniyasiga nisbatan monopoliyaga qarshi surishtiruvni boshlab yuborgan.